prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi prezident farmoniga asosan jizzax viloyatida tashkil etilayotgan 12 ikkita ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga o'qituvchilarni saralash jarayonlari davom etmoqda navbatdagi lavhamizda jizzax shahridagi prezident maktabida bo'lib o'tgan o'qituvchilarning uchinchi saralash bosqichi haqida so'z yuritiladi farmonga asosan jizzax viloyatining shahar va tumanlarida tashkil etilayotgan 12 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlarida faoliyat ko'rsatish istagini bildirgan 2100 nafar o'qituvchi va pedagog uch bosqichda saralab olinmoqda ilk bosqichda nomzodlar onlayn ravishda hujjatlar topshirgan bo'lsa faoliyati davomida erishgan yutuqlari va ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan 1900 nafar pedagog keyingi bosqichda test topshirish orqali saralandi yakuniy bosqich suhbat asosida tashkil etilgan bo'lib testdan yetarli ball to'play olgan 700 nafar o'qituvchi va murabbiy respublika ishchi guruhi tomonidan suhbat asosida tanlab olinadi bu bosqichga ham nomzodlar jiddiy tayyorgarliklar ko'rishgan tayyorgarligimiz juda uh, yaxshi bo'ldi uh, sababi bu yerda suhbat jarayonida qanday savol javoblar olib borilishini oldindan taxmin qilgan holatda shaxsan o'zim bo'ladigan bo'lsam 12 yillik ish tajribamdan kelib chiqib shu ish jarayonimda qo'llagan metodlarim umuman o'sha ish jarayonida menga yordam bergan o'sha ilmiy adabiyotlar deymizmi yoki o'sha o'quv dasturi bo'yicha qilingan ishlar deymizmi mana shular borasida demak oxirgi yangiliklarni o'rganib kelib suhbat jarayoniga tayyorgarlik ko'rib turibmiz suhbat har bir fan kesimida alohida tashkil etilgan bo'lib jarayonlarning adolatli va shaffof o'tishi uchun uzluksiz kuzatuv kameralari o'rnatilgan nomzodlar nizomda belgilangan me'yor asosida yuz ballik mezonda baholanadi prezident ta'lim muassasalariga hozir bir yuz oltmish sakkizta maktab qo'shilyapti bu barcha maktablar ixtisoslashtirilgan maktablar aniq fanlarga va tabiiy fanlarga улар учун, ular uchun кадрлар rahbar kadrlar кадрлар o'qituvchi ва kerak va o'quvchilar kerak ularni har bittasini tanlash jarayoni bosqichma bosqich bo'lib o'tyapti ularda qanday savol beriladi birinchi savol bu dars berish metodikasi bo'yicha u ellik ballik baholanadi demak qanday o'qituvchi bo'lmasin u bilimga ega bo'lsada lekin dars berish metodikasi biz uchun juda muhim ikkinchi savol malakasini qanday oshirib boradi shu haqida u yigirma o'ttiz ball bal bilan baholanadi va ba, oxirgisi pedagogik psixologik biror bir vaziyat bu vaziyatdan o'qituvchi qanday chiqib keta oladi u yigirma ball bal bilan baholanadi jami yuz balldan iborat yakuniy natijalarga ko'ra eng yuqori ball to'plagan 400 yuz nafardan ortiq o'qituvchi va murabbiylar jizzax viloyatida tashkil etilayotgan 12 ta ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlariga ishga qabul qilinishi rejalashtirilgan